307 Büro Yabınağan Agenzi Zozi O'z vazifasini egalladi. Yomg'ir operatsiyasini boshlash uchun ruxsat so'raldi. Diqqat, diqqat. Janubiy sharq tomonidan dushman yaqinlashmoqda. Vazifani bajarishga kirishing. Airdrop has been delivered. Flight will arrive in 1 minute. Airdrop incoming. Get out of this smoke. The revived flight will arrive. Agenzi Zozi, siz belgilangan vazifani muvaffaqiyatli bajardingiz. Chip terminal is almost ready.